Uch xonali kvartirani puliga bir butun 700 ta maydonga tushgan mana shu uch xonali uyimizni berib yuborishar ekan. Demak, birinchi navbatda manzilni tushuntirsam, Do'stlik, Yangi bozor, Lada servisidan o'tganingizdan keyingi chap qo'lda birinchi ko'chadan yo'lingizga taxminan 400 metr yaqinlikda ko'chalar asfalt bo'lgan, oxir tupik ko'chada joylashgan mana shu uyimni sotuvga qo'yildi. Uyimizni hammom va hojatxonasi mana shu joyga joylashtirilgan bo'lsa, mana bu esa mehmonlar uchun mo'ljallangan zal, alohida konditsionerlari ham bor. Mehmonxonaning yonida oshxona hamda ovqatlanish xonasi joylashtirilgan bo'lsa, hovlimiz mana shu qismida chiroyli va oila davrasida o'tiradigan karavotlari bor. Uy hamda dahliz ko'rinishida ikki xona uyimiz esa mana shu joyda joylashtirilgan. Bitta xo'jalikka mazza qilib yashaydigan holat. Eng qizig'i uyimizda kommunal tarmoqlardan barchasi mavjud. Narxi esa 33 ming dollar, ya'ni ozgina kelishtirib berishadi. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib sotilib ketmasdan mana shu hovlini xarid qilishga shoshiling.